Hammaga salom. Sizlar bilan Abush. Bugungi videoyimizda xullas kimdir eshigimizdan qaraydigan, poylaydigan, o'ldirishga harakat qilar ekan. Nomi esimda, Bro Games ekan. Hammaga salom, do'stlar. Ko'rinish salomlashib qo'ying. Hammaga salom. Bola, video boshlanishdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Ketdik, ketdik. Albatta obuna bo'linglar. Ha, obuna Yuqoridan qanaqadir uy. Uchtalik bor ekan, ketdik. Ketdik, mana, mana. Mana. Kirdinglar? Hammamiz uchamiz. Bolalar, mana, qo'yilib oldi. It was near the end the school year. Maktab davrindagi yil deyapti. Mana shunaqa the was It was near the end of the school year. The watches was Qo'yildi. U mana maktabdan keyingi anaqa ekan. Men turmayapman. Uy, mana shu yerdan oldincha. Hammamiz bittada. I was in the middle of studying when I to do use button deyapti. Chiqishni izlanglar, chiqishni izlanglar. Men chiqdim. Qanday chiqdim? Chiqing. Men tiqilib qoldim. Chiqadigan joy chiqyapti. Tap to hit desanglar. Yo, bitta odam turamikan? Men qolib Yo, men mana oynaga qarab turaman bunaqa. Bilmayman. Men Bilmayman. tiqilib qoldim. Men turolmayapman. Yordam. Chiqolmaysizlarmi? Men Mana endi gapiryapti ekan sizlarda. I walked past my brother at first deyapti. Men gapirmay qoldi. Men yuribman. Qachon bo'ladi? Давай. I couldn't Endi hold it any longer. gapiryapti menga. Bu narsa ushlashim kerak deyapti. Hali ham turilmayaptimi sizlarda? Yo'q. Mashinada o'tirib qolamizmi yoki? Mana men. Ha, ana bo'ldi. Men qildim. Bitta odam to'pachava. Ha, o'g'lim. Food, but I had the e e e Ana hech chiqdi sizlarda ham. Mendachi? Chiqdimi? Yo'q. Chiqishi bilan ezish kerak ekanda uni. Siz kech qolib ketyapsiz. Mana yerda chiqadi keyin endi. Qachon chiqsangiz? Ha, izlan. Ezdingizmi? Yutdi. Yuvinamiz, kelinglar. Yuvinamiz. Yuvinamiz, yuvanamiz. Bo'ldimi, ketdik. Kechirib qo'ydimmi? Suv tetmasin. Avval Mo, kimi? Always spring. Qani? Har doim yugurish. Oh. I had bad habit forget flush toilet. Tualetdan keyin uxlashim kerak deyapti. Tualetga borib bo'lgandan keyin. Qanday uxlaymiz? Hozir chiqsa kerakda. Nima dedi? Tarjima qilib turgan siz yaxshi bilasiz. Ha, mana unisini qilmabdi. Qorong'u ekan, bolalar, mana. Qani anavi? Voy. Man Alloh, hozir telefonga qaranglar, telefonga chap tarafga kelar ekan. You will when does the when end? Qachon tugaydi? I'm not sure. Maybe 12 or 1. Nechida uxlaysan desa, 12 1. Nega kech qolyapsan desa, it is big when sweat deyapti. Men telefonim yo'q. Oh, ikkita ekanmi telefonim? Tom bilan to bunasi gaplashyapti. Men telefonim yo'q. I think my mom has some next. Ha, bo'ldi. Mana yerda telefoninglarni ko'rib tarjima qilib bering bizga qiz. Qaysi birini? Bittasini-da, ana. Menda chiqmayapti telefonim. Qani meni? Bu hafta do'konga borasanmi? Yo'q, nega? Men juda ham flaming hot Men juda ham issiq chipsni xohlardim. Yaxshi. Men ertaga borarman. Rostdan? Ha, rostdan. Rahmat, oyi. Eng zo'rsiz. Problem yo'q. Ammo yo'q. Muammo yo'q. Eslat. Sening imtihoning ertaga. Oh. Ha, bilaman. Bo'ldi. Qachon tugaydi? Men Balki 12 birlarda. Nega kech? Rahmat, Bu katta rahmat. narsa. Bo'ldi. Ketdik, biz do'konga chiqishimiz kerakmi shunda? Ketdik. Ko'chaga chiqinglar, ketdik. Uncha sekin yuraman. I forgot that my mom's bedroom was nima? Menga Upstairs. Bir narsani unutdim deyapti. Upstairs. Nimani unutdim? Narsanimi unutdim. Ketdim. Head get brush first. Bir narsani ol deyapti. Fonarmi? Brush it, cho'tka. Yesa ham bo'lmaydi, ovqat yesam bo'lsa. Oldinglarmi? Nimani? Yotoqxonadan narsa olib chiqish kerak deyapti-ku. Yo'q. Olmadinglarmi? Hech Yo, kiyib olinglar dedim aytdim. İyi bu yerda. Ovqat uch, ovqat. Yo, men anaqa deyapman. Topaylik, bir narsani topinglar deyapti. Nima topamiz? O, Nima qilmayapti-yu? Brush it. Yo'q, Dun, dun, dun. o'chirib qo'ydim. Bir narsani cho'tkalab deyapti. Ha, oyisi zinalarini cho'tkalash kerak shekilli. Aha, nimada cho'tkalaymiz ko'ramiz ham. Bu ko'chada odam turibdi, qaranglar. Kim turibdi? Bola, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Yo'q, uyda kimdir turibdi, qaranglar. Qani? Nima qilyapti? Odam. Head I get brushed for Jay. Menda hech kim yo'q-u. Bu narsani Mana yuryapti odam. Ketdik o'zi. Ketdi tezroq. Menda yo'q odam. Uni oyimizni uyi qaytdik, mayerdam ekan. Voy, qarang, tarjima qiling. The one with blue lava lamp, yeah. Men xabar Bu ko'k lava chog'i. Oyijon, fanisiz. Ha, mana pul oldim. Men ham pul olayman. E, yo'q, pul ekan, pul olish. Pulini o'rlayman. Свет yoqaylik. Свет qanday yoqamiz? Mana topdim. Nima? Biz ham olishimiz kerak. Ha? Qani? Bilmayman. Yo'q, men olsam yetar ekan. Ketdik. Xuddi kimdir eshigini taqillatayotganga o'xshaydi. Maytlarda ham narsalar bor ekan. Nimada chichqon? Bu oyamiz uyiga ketdik, ketdik, chiqinglar. Yo'q, Nima ketdik? Eshityapsizlar? Nima pistolet tovushi? Kimdir uyimizda yuribdi. Voy, Meni qo'rqitmang. Nom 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 dedi. Ketyapman. Voy, keldi xabar. Have you found them yet? Uni topildingmi deyapti. Yeah, I found them. Men uni topdim. I will come over the pick them up later. Nima debdi? Men uni keyinroq oldim. I will leave them on my desk until you get here. Sen buni bu yoqqa, meni diskimdan bu yoqqa qo'y deyapti shekilli menimcha. My room wasn't Ketdik. downstairs debdi. Qayerga qo'yamiz buni? Nima deb? Voy. Uni chichqonni uyi. Televizor kim yoqib qo'ydi? O'chiruvdinglarmi? Yo'q. Yo'q, o'chiruvdimi men? Qayerga qo'yamiz ekan buni? Bilmadim. O'qidingiz-u? Yo'q, o'chirmadim aka. Yo'q, o'chiruvdi. O'chiruvdimi? Men yana yoqib o'chirib qo'ydim. Vallahi videoga like bosib qo'yinglar. Bu narsani cho'tkalashim kerak deyapti. Tapingan cho'ntagim. Biz nimaga cho'tkalaymiz? Mana eshigim bo'lib turibdi. Tishimizni yuvmaymizmi? Nima? Qo'lingiz- Yuringlarchi yana onamiz uyiga. Ketdik. Onajon, qayerdasiz? Ayu dedi. Onajon, Haligi odam yo'q bo'lib qoldi. yo'q bo'ladi, Fredda. Ana mashinada kimdir bor. Qayerdadir bir narsa qilishimiz kerak edi buni. Bunday yoqib qo'ydim. E, men borman. Yo'q, men ham bermayman. O'zimizni xonamizga kiraylikchi. Okey. Xonamizga. Kompyuterda jiddiy ishlaymiz. Birinchi narsa qo'li deb qo'limni hali ham yurib. Oy, O'zim yo'q. I will nima debdi? Leave them my desk until you get here. Mening stolimda bir narsa tark etishda bir narsa bor debdi-yu, o'qimabmiz-ku. Bilmayman, bitta qilib bo'ldim, qo'ydim ikkovi. Mana. Down topdim. Endi nima qilamiz? Qaytib keta olamizmi? Mom, hey, I forgot take out the trash in the kitchen. Do you mind doing it for me? Yes, sure, it gone. Nima debdi? Men topdim. Hey, I forgot to take out the. Men axlatni olishni unutibman. U oshxonada yuribdi. Sen uni olib qo'y. Hop. Okey, ketdik. Biz Singlim English. Men tarjima qilaverdim. Singillarim tarjima qilsin deyapman-da. Yomon sekin yuramiz ekan. Oshxonadan axlat. Buni topdim. Shuni o'rniga to'g'ri. Mana bolalar. Oldim, ketdim. Ketdik. Nima, siz ko'rinmaysiz bizga? Rus. Qayerdan biladi? Haligi videoyi. Qo'rqib ketdim, pitsap ketdi. Qaltirab ketdim. Olinglar, aytib gaplashinglar, men gaplashyapman. Your deliver your damn pizza see debdi. Sizning pizzangiz yetdi. Oh, deydi order any Janob, pizza. sizning pizzangiz yetdi. You must at the wrong address. Bizni qo'rqitib dedimi? Siz noto'g'ri nimaga keldingiz? Ha, adresga. Bu atay kelgan. Ezinglar startda. Oh, this is 63 Panzem Street, right? Bu 63 ko'chami, to'g'rimi? Yes, that's correct. Ha, bu to'g'ri. Ha, Yaxshi, keyin. Ezinglar uchta nuqtani. Mana ezyapman. Ha, mana ezdim. Ezinglar kim Opam aytdi? ezibdi. Endi ezilmayapti. Bu nuqtaga. Ha, endi bo'ldi. Uchta nuqta, uchta nuqta bolalar. E, menda pizzachi yo'q-ku. Pizzachi ko'rinmaydi menda. Ha, bilmayman. Pepperoni pizzasi. Janob, bu sizning pepperon haligi pepperonli pizzangiz. E, menga ko'rinmayapti. 9 sekunddan keyin ezilar ekan. Bittasizlar ko'rinyapti. Men ezib oldim. Ketdik. Uyga kirsa bo'lmaydimi? Tek olaveramiz ekan. Vo, bizni pizzamiz bor, rahmat. Bizniki ekanmiz, yopinglar eshikni. E, men ko'p ketdim achlar. Ketdik, yemas. Eshik yopib kiringlar. Kiringlar, meni ko'chaga tashlab qo'yinglar. Ovqat, ovqat. Ovqat. Nima qilamiz endi buni? Mana dasturxonga qo'ymaymi? Qo'yilmaydi ekan. Mana bu kuxonaga qo'ying, pizzani. Unda холодильник ka. Mana pishiramiz. Bo'ldi, 99 haroratda mana shunaqa pishiydi. I will be taking out the trash afterwards debdimi? Men axlatimni tashlab kelishim kerak debdimi? Men bundan keyin tashlab kelaman. Okey. Bundan keyin tashlab kelamiz ekan bolalar. Axlatimizni olib ketdi deb o'ylab qolmadim. Tashlab keling deb. Yo, ana qolib ketibdi, men olib ketaman. Pizzani yeb qo'ymanglar hammasini. Men yeb qo'yaman pishsa. Qani pizza? Men tashlab kelay. Pizzani tashlavermayapsizmi? Yo'q, bu pizzani. Pishuvdi. I don't know what the was the night but it fell off. Meni qo'rqita, men bilmayman bu tunda. Pizza smell, bu pizzaning hidi ajoyib. To'g'ri. Olore, Oldinglar. Qani yeymiz? Hozir yeb qo'yadi. Bitta I like to watch TV while I Yo'q, yeymiz. Televizor ko'rib yeymiz. Ko'rib yeyman. Ketdi. Yaqaymi? Mana shu yerda Televizorni yaqinglar. Men yoqaman. Yoqdim. E, menda ko'rinmayapti-yu. Ishlamayapti-yu menda. O'tiringlar. Siz o'tirsangiz, biz ham o'tiramiz. Yeb E, o'tiramiz. menda ko'rinmayapti-yu. Oo, Acha, men sizni televizoringizdan ko'raman. Menda ko'rinmayapti. Sen hozir yeyapsan seni. Obo. Ye. Acha, menga ko'rinmayapti. Men yesam yetar ekan. Ha, nima qilay? Televizor. Order today. Mana bu pitsa haqida gapiryapti. Qani? Ey, keldi. J sinfdoshlar. Halicha yo'q video jonim. Men ko'proq yozolaman sen. Menga maktabdan keyin bir bola bera olasanmi? 8, I will bring them. Men yana bir narsani senga olib beraman. Olib kelib beraman. O, ana tarjimon bor bizda bola. Pitsa qolmadi, yeb qo'ydi. Ha. Men ham hozir o'zimda ko'rsatyapti-yu. Ha. Yoshlarda o'yin o'ynadi-yu, anaqa 60 000 obuna bo'lib. Ha. Mana shunaqa videoga ham o'xshab ketar ekan. Tap to hit tezinglar. Excite. Mana o'ng tomonda. Ayimizdan xabar keldi yana. Sorry, could you also water plants in the jim turing. O'simliklarniga suv berib, oynalarni yopib qo'y debdi. Do I have to Qilamanmi? Yes. Fine, yaxshi. Qarayapti, pianoning pastida nimadir turibdi. Qani? Ha. Bunda esa Ketdi ya, o'simliklar suv beraylik, ko'chadagilarimiz. Suv olib kelaylik. Men boshqa Давай, ketdik. Suv topinglar. Suv topinglar. Qandoq suv? Bermayman dars qilishingga. Man boshqa olasan. Farruxga bitim qilasan-da. E, suv qayerdan topamiz? Planta olmaymizmi? Men yo'qlar. Давай, suv topinglar. Bola videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Suv qayerdan topamiz, ey? Ko'chada shekilli. Yarim. Ko'chadan qidirib. Kim televizorni yoqyapti? Emas. Nima? O'chirib qo'yay. Yo'q, garajimiz ham bor ekan. Bitta joyi ochiq ekan. Bor, kezaman. Qanaqa joy ekan bu yer? Qanisizlar, uchinchi etajdansizlar. Mana, topdim. Yo'q ekan, ishlama. Hani Shuni oching. Bu bunaqa qanaqa joy? Ish ko'chamiz. Ha, e, suv topaylik tezroq. Ochinglar. Hozir opa. Mana orqada ekan, orqa eshikda ekan. Topdim mana. Mana men biz ham shu yerga ketyapmiz. Suv olinglar qo'linglarga o'ynaydi. Qani? Men o'simliklarga suv berishim kerak deyapti. Qani opa suv? Men qaydammi? Yo'q, bizlarga. Ha, o'simlik suv beramiz. Ha, suv to'ldirish kerak birinchi. Jo'mrak bor ekan. Nima aytdi bor ekan, men olmoqman. Menimkidan olasan. Suv qayerda olamiz? Bilmadim. He, bo'ldi, men topdim. Qayerdan? Ha, yo'q ekan. Ha, mana yerda ekan. Sug'oryapman. Dun-dun-dun. Hovlimiz katta ekan. Ha. Ikkinchi kun qachon kiradi? Vaqt qorong'u o'tkazamiz. Давай, давай, tez tez qo'ying, hoppa. O, qana bo'ldi. Meni qo'lim ko'rinmayapti sizlarga. With my chore finish, I thought will finish studying. Men o'qishimga qaytishim kerak. Ketdik. Fine, okay, done. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. Asalim, demak, esingda tut, o'qishing. Sening imtihoning bor, keyingi hafta deyapti. Xullas, keyingi kun. Sen xavotir olma, siz xavotir olmang. I got it, men buni qilaman deyapti. Ketdik. Ketdi, yana uyimizga qaytamiz. 2 emas, 5. Yana bu xonamizga qaytamiz. O, tog'a qaramayaptimi eshigimizda endi? Yo'q. Tom bor ekan. Ochinglar. Ha. Mana uxladik. Uxlamadik, dars qilamiz. O'qinglar, study deysiz. Da, o'qiyapmiz bolalar. You are clever people. Eshityapsizlar? O'qib oldim. Siz o'qiding. Ya. 12. Seni qulog'iga telefon tushib qoldi. Tutayotgandi, ha, deb chiqib qolsa dedim. Finishes studying with a couple of hours. 12dan 42 minut o'tibdi, kechasi 12:30. Uyga vazifamni bitirdim. Lekin tezinglar. Nechta? Ana ayamizdan SMS keldi. Bitta bor keldi. Don't stay up too late, sweet. Kech qolma. Uxla deyapti. Ha, uxlab yuboribdi Robiyaxon, o'qiginim. Uxladim deb-be. Biz bu yoqda uxlayotgandik. 34 soat. Xullas, uxla degandirda işte. I get up at get qanaqadir ovozdan men suv ovozidan uyg'onib ketdim dedi. Turinglar, bolalar, hammanglar turinglar. Bekininglar, bekininglar. Hayt, bekininglar, hayt tezib yozsa anaqani taydi. Bekinni. Yo, chiqinglar, chiqinglar. Ketdi. Birga boraylik, birga boraylik shu yoqqa, iltimos. Ey, bitta o'zim boraman, iltimos, ketdi. Ketdi, ketdi. Yugurib mana shu yerga kiramiz, eshikni olib qo'ymanglar. Habab bekinib turinglar. Men bekindim. Qayerda ovoz kelyapti ekan? Men bekindan ketdim. Yo, biz tekshirishimiz kerak uyimiz atrofini. I didn't feel safe going out. Men xavfsiz bo'lishim uchun ko'chaga chiqmashim kerak deyapti. Bekinish kerak. Nima palantiraymi? Muzlatgichdan eshitilyapti ekan. Bu muzlatgichdan eshitilyapti deyapti. Oh. Sizlar nima qilyapsizlar? Men bekinib o'tiribman. Men bekinib o'tirib. Hech nima yo'q muzlatgichda. Qo'rqib ketdim. Ha. Ha. Tezroq keyin suv ichib kutib turibmiz. Keyin ham yosh yerda turadi. Ha, bo'ldi endi, olmay qo'yam, Robiya, kel. Someone was taking back to. Ketdi, ketdim. Uxlash kerakmi yo bekinish kerak? Kimdir eshik taqillatyapti deyapti. Men bekinib. Ey. Ke ovoz hali. Orqa eshigimizda kimdir turibdi. Men bekinib turibman. Maxluq. Bitta odam turibdi. Turishni ko'ringlar. What are you doing my Men orqa eshigimda nima qilyapsan deyapti. Hey there, little boy. O kichik bola, can you let me in? Men ichkari kiryapsan, kimsan sen? Ezinglar sizlarni, anani ezinglar. Sen kimsan deyapti. Men ichkari kirsam, I'm your friend, men sening do'stingman deyapti. Yo'q, ichkariga chizgishmayman. Ochaman eshikni. Ochmaylik. Ochilmayotgan. I know you enjoyed the pizza. Hali pizzachi ekan. Men bilaman sen pizza kirsan ekan. What do you mean? Nima deyapsan sen deyapmiz. Ezinglar startdi. Ezilmayapti menda. I got it just for you, just where you like it. Men bilaman sen anaqa, xullas senda bor. Kutib meni deyaptimi? Biz. Ha, mana haligi bor-u. Biz pizzasini yeb qo'ydik, boshqa uyga keldik endi. Biz alla, ha, ashniki ekan pizza. Media with pepperoni. Pepperonimidi u menu deyapti. Please go away, I am going to call cops. Men politsiya chaqiraman. Sakkiz. Oh, I see how it is. Men ko'ryapman qanchaligini deyapti. Emon biz mashina pizzasini yeb qo'yibmiz, vallahi. Menda qop-qora bo'lib turibdi-yu. You are a fake friend. Sen soxta do'stsan deyapti. Ezilmayapsizlar, ezinglar. Ana ezib turasizlar ekan. Qo'yib yuborasizlar keyin. Tarelkalarni solib qo'ydim. Piyodalarni solib qo'ydim. Ha, bo'pti. Well, I don't like fake friend. Men yaxshi, men yomon do'stlar, soxta do'stlar yomon ko'raman. Nonni kesib. Qochdi. Yuguradigan ezinglar. Ezib qo'yinglar, o'ng tarafinglarda. Kimdir o'ldi. Bitinmi? Bo'lmasa senlar o'lib qoldi. He would have hurt me if I called the cops is time. Men militsiyaga telefon qilishim kerak bu vaqt deyapti, ketgandan keyin. I had no choice but no message my mom. Men onamga jo'natishim kerak deyapti mana shu yoqqa. Mom, call 911, hot 911 qiling. There is a man in the house. Mening oyimga keldi. What? Go hide. Baqin, yugur, uyingga, xonangga kir. Yaxshi, Nik, nima? Nik, men 911 ga hozir telefon qilaman debdi. Bekinib turishimiz kerak ekan shu yerda. I knew I had make a run for it. Men bu yerdan yugurib chiqib ketishim kerak deyapti. Qoch, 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 qoch. Qochdim. Menimcha qochdim. I rushed off the house and run to my neighbor's place. By the time cops come, the man had already left. U odamni olib ketdi Mesala deyapti. U Mesala kelib bo'ldi. Ular uni topishdi under bridge in with van inside was journal xullas bilmay. Valla xullas video shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar videoga like bosib kanalga obuna bo'linglar. Yana shunaqa video chiqarishni xohlasanglar videoga like bosib, o'z xullas kommentga o'z niklar qoldiringlar, bilmayman bo'lmasa xayr.